Так, bugun Chery Arrizo mashinamizni motor yog'larini to'kdik, nasib bo'lsa, xudo xohlasa, mana filtrlarni ham ochdik. Так. Mana yog' olib kelganlar. Mana yog'imizni oti Twin Turbo. Katta bo'lsa, BMW bo'ladi. Ha, katta bo'lsa, BMW bo'ladi bu Arrizo. Endi мечтать не вредно deydilarki. Масляный фильтр. И aytgancha, bu mana масляный фильтр, mana bu dublikat bu. Bu original emas. Klient o'zlari bilan olib kelganlar. O'zi original bilan farqini ko'rsataman bilmaganlar uchun. Mana bu original, mana. Mana dublikat bu, mana yasama bu. Buni yasaganlar. Shuning uchun mana shunda xato qilmanglar. O'zi qimmat narsa emas bu. Так. Salonni и воздушный filtrlarni ham olib kelganlar. Hay, buni farqi yo'q. Bu original, dublikat bo'lsa ham ziyoni yo'q, tushaveradi. Bu narsani keyin dublikat qo'ymanglar, ertaga motorga tepaga yog' chiqmaydi.